aynı vaqtlarda poytaxtimiz Toshkent shahrining Mirzo Ulug'bek tumani Mirzo Ulug'bek ko'chasida yo'nalishli transport vositalarining harakatlanish uchun mo'ljallangan tasmada qoldirib ketilgan transport vositalari bo'yicha yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan o'rnatilgan tartibda to'xtash va to'xtab turish qoidalarini buzganlik holati yuzasidan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilmoqda. Barcha haydovchilardan yo'llarda harakat davomida yo'nalishli transport vositalarining harakatiga xalaqit bermasdan aynan yo'nalishli transport vositalarining harakati uchun mo'ljallangan tasmada transport vositasini noto'g'ri to'xtatmasdan, qoldirib ketmasdan qoidalarga rioya etishlarini so'rab qolamiz.